Bahor kelib, mol tezagi bog'ga tushdi. Bir kun kelib shu yerda gul unarmi deb. Bahor kelib nigohlarim sizga tushdi. Shu qizning ham menda ko'ngli bormikan deb. Mol tezagi? Sevgi haqidami bu she'r? Ha, sevgi. Judayam ta'sirli ekan. Yana bittasi bor, echki dumi degan. Nozlanishing yoqar menga, nos singari. Qayda bo'lsam xumor qilar, tuyular oz. Erkalanib boqishlaring bir o'tim nos. Nos? Bilasanmi? Qattiq xumor qiladi nosam. Shahlo! Shahlo, sizga yana bitta she'r yozdim. Siz she'r aytmang. Tuyg'ularimni izhori. Chiroylimi? Juda. Qo'y boqqanda Ey, yo'qoling, ey! Ey, keyingi bandi gul haqida. Gulni qayda ko'radi? Qo'y boqqanda ko'radi. Arazladi ketdi, ko'zim yoshga to'ldirib, Namanganning yo'lida do'mbirasin qoldirib.